diqqat aholiga xushxabar bahor keldi o'zbekistonda deyarli yigirma darajagacha issiq bo'lishi kutilmoqda o'zgidrometologiya markazi beshinchidan yettinchi mart kunlariga ob havo prognozini e'lon qildi videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona layk like va подписат tugmalarini bosib qo'yishni unutmang respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi beshinchi marta ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin harorat beshinchi marta kechasi nol besh daraja sovuq kunduzi sakkiz o'n uch daraja iliq oltinchi yettinchi martda kechasi ikki daraja sovuq uch daraja iliq kunduzi o'n o'n besh daraja iliq bo'ladi bizni kuzatishda davom eting sog' bo'ling salomat bo'ling